Assalomu alaykum do'stlar. Hozir bu videoda green card javoblarini qanaqa qilib tekshirishni ko'rsatib beraman. Buni DNS bilsanglar agar internetingizni DNS nastroykasini o'zgartirishingiz kerak. DNS nimaligini qiziqqanlar uchun Google ga kirib DNS nima deb yozsangiz chiqadi. Hozir men mana Turkiyaning DNS bilan kiryapman. Ko'rasizmi? Mana sayt ochilmayapti. Hali ham shu eski holda. Kechadan beri sayt ishlamayapti. Bugun 8-may. Bugun 8-may ertalabdan beri ishlamagan. Hozir mana onlayn ravishda ko'zingizlarni oldida bu saytni ochamiz. Qanaqa qilib? Faqat Xitoy DNS'da kiryapti. 114 114 115 119 degan DNS nastroykasini kiramiz hozir. Men turkcha kompyuterim, o'shanga ko'rishingiz mumkin. O'zingizda Windows 10 nima qilamiz? Internetga kiramiz, AV paylashim markaziga kiramiz, internetni bosamiz. O'zalliklarga bosamiz va mana internet protokoli surum 4 bor, o'shani o'zalliklarga bosamiz va mana mana DNS bu Turkiyaniki hozir. Hozir o'shani endi o'zgartiramiz. 114 114 100 notor yozdim. 100 114 115 i nechida oxiri 119 edi. Oy. Tur 100 119 119 tamam deymiz. Kapat, kapat, hammasini kapattik. Endi saytga kiramiz. Tadam, sayt ochildi. Qanaqa qilib ochildi? Faqat Xitoy DNS'iga ochiq qilib qo'yishdi hozir. Amerikalilardan ko'rasizlar qanaqa xitri. Xitoy chunki green card'dagi mumkin emas-ku o'ynash hozir. Endi continue deymiz va bemalol tekshirsangiz bo'ladi. Men o'zimnikini tekshirib ko'rdim. Masu o'z yozish kerak, prosta hozir qo'limda mikrofon turganiga yoza olmayman. Ko'zingizlarni oldida prosta tekshirib beray dedim. 84 o'zimki 5 S T E submit deymiz. Va has not been selected. Chiqmagan. Hamma anketalarni tekshirib chiqmadim hali to'g'risini aytsam. Buni topgandan keyin juda ham xursand bo'lib ketdim. Kiromayotganli, tekshira olmaganli bo'lsa, bemalol mana shunaqa kirishingiz mumkin. Lekin DNS Xitoy DNS'ini topish uchun public DNS service list deysizlar yoki DNS servers in China deb yozinglar Google'ga. Mana bunaqa sayt beradi. Mana bu saytni ham masalaga ssilkasini qoldiraman videoning tagida. Ko'rishingiz mumkin. Yana bir bor hammaga omad tilab qolaman.